Assalomu alaykum. Kod o'zuvchi maxsus Foundation darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni Foundation darsida ko'rib turganda mag'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa taqqoslash operatorlarini o'tamiz. Xo'p, taqqoslash operatorlari bu ikkita berilgan qiymatlarni taqqoslash uchun ishlatiladi. Ya'ni solishtirish operatorlari desak ham bo'laveradi. Xo'p, ya'ni demak, taqqoslash operatorlari berilgan ikkita qiymatni bir-biriga solishtiradi. Agar buni hayotda olib qaraydigan bo'lsak, bu bizni xuddanu mana bunaqa eski tarozilar bor edi, esingizdami? Oldin ham shunga o'xshash tarozilarni bozorlardan ko'rardim. Hozir endi hammasi elektron bo'lib ketgan, ammo xuddi shunga mana bunga o'xshash tarozilar bo'lar edi. Xo'p, bir tomonida nimadir qiymat, bir tomonida og'ir tosh qo'yiladi. Va o'sha toshlar bir-biriga teng yoki teng emas, qaysi katta, qaysi kichikligini mana shu toshlar shu uringa qarab aldi, ko'rsatib ko'rsatardi. Va hokazo o'shandan shu qiymat 1 kilo chiqadimi yo'qmi bilib olsak bo'lar edi. Demak, taqqoslash operatorlari ham berilgan shu ikkita qiymatni bir-biriga solishtirish uchun ishlatiladi. Mana bu yerda shu taqqoslash operatorlari ro'yxati, ya'ni ro'yxati ko'rsatilgan, shularni mana shu yerda maqolada yozib qo'yilgan, mana shularni birma-bir xudo xohlasa sizlar bilan maydalab o'tib chiqamiz. Xo'p, eng oddiysi, eng birinchisi bu ikkita tenglik operatoridir. Xo'p, ikkita tenglik operatori teng operatori desek ham bo'laveradi. Xo'p, izohni o'qiymiz. Chap va o'ng tomondagi qiymatlarni solishtiradi. Agar ular teng bo'lsa true qaytaradi, bo'lmasa false return qiladi. Endi mana shu joyda ikkita narsaga e'tibor berishimiz kerak. Mana bu yerda true qaytaradi, false qaytaradi degani bu narsani ko'ngil aynagandagi qaytarish emas. Qaytaradi degani shu yozilgan ifodani qiymati, ya'ni shu yozilgan ifodani ifoda boshqa bitta ifodaga o'zgarib o'zgartirilib qoladi, boshqa bitta ifodaga o'zgaradi degan ma'noda kelyapti. Buni sizlar bilan hozir ko'ramiz. Endi yana bitta muhim joyi ikkita tenglik. Esingizda bo'lsa, o'tgan darslarda biz tayinlash operatorlarini o'tgan edik va bitta tenglikni o'rgangan edik. Bitta tenglik bu qiymat berish uchun ishlatiladi. Ya'ni mana bu yerda hozir x teng 5 deyilgan, bu degani 5 ni olib turib x ning qiymati qilib qo'yadi va bu degani x ning qiymati 5 ga teng degani edi. Demak, bittalik operator bu qiymat berish uchun ishlatiladi. Ikkitalik operator shu berilgan ikkita sonni bir-biriga solishtirish uchun ishlatiladi va hokazo. Endi shu kelinglar mana shu misolni sizlar bilan mana shu ikkitalik operatoriga taqqoslash operatoriga, ikkita tenglik taqqoslash operatoriga namuna ko'rsak. Demak, bizda a va b sonlari berilgan. A teng 6 ga, b teng 7 ga bo'ladi. Endi biz mana shu yerda yozdik. A teng b deb yozdik. Endi bu oralarni ochish shart emas. Hozir men tushunish uchun, tushuntirish oson bo'lishi uchun oralarni ochib yozdim. Biz mana bu yerda yozib qo'ydik. A teng b deb qo'ydik. Endi qarang. Mana shu joyda hozir ikkita o'zgaruvchini solishtiryapmiz. Endi dastur ikkita o'zgaruvchini emas, ikkita o'zgaruvchining qiymatlarini solishtiradi. Hozir dastur ishga tushgan paytda 3-chi qatorda A sonini yaratadi, uning qiymatini 6 ga tenglaydi. 4-chi qatorda B sonini yaratadi, uning qiymatini 7 ga tenglaydi. 5-chi qatorda hech qanaqa kod yo'q ekan, quvonib o'tib ketadi. 6-chi qatorda shu ifodani qiymatini konsolga chiqarish kerak ekan. Biz mana bu yerda yozib qo'yibmiz. A teng B deb yozib qo'yibmiz, ya'ni ikkita tenglik yozilgan. Xo'p, ikkita o'zgaruvchini bir-bir bilan solishtiryapmiz. Biz aytyapmizki, A ning qiymati teng B ning qiymatiga deb aytib qo'yibmiz. Endi dastur shuni to'g'ri yoki xato ekanligini aniqlash kerak. Agar shu yozilgan yozuv ifoda to'g'ri bo'lsa, u mana shu ifoda true ga aylanib qoladi. Agar mana shu ifoda xato bo'lsa, false ga aylanib qoladi. Endi shuni hozir mana shu bizda holat bo'yicha true gami yoki false gami aylanib qolishini sizlar bilan shuni aniqlasak. Demak, ikkita sonni solishtiryapmiz. Demak, u sonlarni o'zini emas, ya'ni ikkita o'zgaruvchini solishtiryapmiz. U o'zgaruvchilarni o'zini emas, ularning qiymatlarini solishtiramiz. Ya'ni A'ni o'rniga biz 6 ni olib kelib qo'yamiz. O'rtada tenglik ikkita tenglik ifodasi bor va mana bu yerda 7 ni yozib qo'yamiz. Xo'p, endi mana shu joyda aytishimiz kerak. A teng 6 teng 7 deganmiz. Ya'ni 6 teng 7 ga deb aytib qo'yganmiz. Endi bu xatomi, to'g'rimi? O'zingiz o'ylab to'g'rilab javob beringchi. 6 teng 7 bu to'g'rimi yoki xatomi? Albatta bu xato. 6 teng emas 7 ga. Xo'p, bu narsa xato. Demak, mana shu yozilgan yozuv xato ekanligini dastur aniqlaydi, biladi. Hozir mana buni o'chirib qo'yaylik. Xo'p, aniqlaydi, biladi va mana Telegramni o'chirib qo'ya qolaylik. Mana shu joyga
Vay ona koydum. Bol. 6 teng 7 deb yozib qo'yibmiz. Demak, dastur shu 6 teng 7ligini ko'rdi, yozilganligini ko'rdi va shu narsa xato ekanligini bildi-da, shu yozilgan ifodani o'rniga post kep yozilib qo'yadi. Ya'ni esda bo'lsa, bo'lim qiymati bor edi, tipi bor edi, u tur yoki post qabul qilar edi. Hop, mana shu joydan biz false'ga keldik. Ya'ni 6 7 ga teng emasligini dastur bildi-da, bu ifodaning o'rniga false degan qiymatni qaytarib qo'ydi. Ya'ni false degan qiymatni yozib qo'ydi. Va natijada mana bu joyda birinchi holatda, demak, 6 teng 7 degan narsa hosil bo'ladi. O'zgaruvchilar o'rniga qiymatlar keladi. Keyin dastur bu yozilgan yozuvni, mana shu ifodani xato ekanligini bilib, uni o'rniga false degan yozuvni chiqaradi. Va natijada println'ga false degan qiymat ketadi. Va println o'sha false'ni olib konsolga false'ni konsolga chiqaradi. Va hokazo. Mana hozir mana shuni ishlatib ko'rsak, to'g'risi gapiraverib og'zim olib ketdi bor-ku. Hozir konsolga hozir false chiqadi. Nima uchun? Chunki mana bu ifoda bizda xato. Bu ifoda bir-biriga teng emas. Hop, endi keyin ularning tilim qichab ketadi. Ularning qiymatlarini o'zgartirsak, ya'ni b ning qiymatini o'zgartirdik, hop. Endi mana bu yerda qanday ifoda turibdi? Hop, bu yerda a teng b yozilgan, ya'ni ikki o'zgarish o'rniga qiymatlar olib kelib qo'yilsa, a teng b degan narsa bo'ladi. Endi mana bu 6 teng 6 bo'ldi. 6 teng 6 bu to'g'rimi yoki bu xatomi? Shuni topishimiz kerak. Va 6 teng 6 bu albatta to'g'ri. Ya'ni 6 6 ga tengligi aniq, bu aniq, ya'ni bu to'g'ri. Va o'sha sababdan ham shu ifodaning o'rniga true degan qiymat qaytib keladi. Ya'ni true degan bitta ifoda hosil bo'ladi. Ya'ni bizning holatimiz bo'yicha oldin mana bu o'zgaruvchilarni o'rniga qiymatlar olib kelib qo'yiladi. Keyin shu ifoda to'g'ri ekanligi dastur tomonidan aniqlanadi va ularning o'rniga true yoziladi. Va natijada shu true qiymati println'ga berib yuboriladi va println o'sha qiymatni olib turib konsolga chippillatib chiqarib qo'yadi. Hozir mana ishlatsak bizda konsolga true chiqadi va hokazo. Mana shu yerda hozir ko'rindimi yo'qmi sizlarga mana qo'yman true qiymat chiqdi. Nima uchun? Chunki ularning qiymatlari bir-biriga teng edi. Endi biz mana qilib yana tekshirib ko'rsak bo'ladi. A teng 9 deganmiz. Ya'ni A'ning qiymati 9 ga teng deb yozib qo'yibmiz. Hop, bu holat bo'yicha nima ish qilinadi? Bu holatda A'ning o'rniga uning qiymati olib kelib qo'yiladi. 6 i mana bu yerda 9 yozib qo'yilgan. 9. Endi ifodaga qaraymiz. 6 teng 9. Bu to'g'rimi yoki xatomi? Shuni aniqlashimiz kerak. Demak, bu narsa bizda xato. Dastur buni xato ekanligini biladi-da, shu yozilgan ifodani o'rniga post degan qiymatni olib kelib qo'yadi. Ya'ni mana bu joyda agar shu qiymatni olib kelib qo'ysam, 6 teng 9 degan ifoda kelib qoladi va 6 teng 9 degan ifodaning o'rniga post qiymat keladi. Chunki 6 9 ga teng emas. Bu xato narsa edi. Va false'ni olib, println uni xursandchilik bilan konsolga chiqarib qo'yadi va nihoyat shu darsni oxiriga yetib keldim deb konsolga chiqarib qo'yadi. Va bizda mana false bo'ldi. Nasi mana bu yerda buni yozib qo'ysak ham bo'ladi. Endi bu juda ham kulgili, lekin mana yozib qo'ysak bo'ladi. Hop, endi aytingchi, hozir men ishga tushirsam, bizda konsolga nima chiqadi? 11 teng 9 deganmiz. Hop, bu narsa true'mi yoki false'mi? To'g'rimi yoki xato? To'g'ri bo'lsa demak true, xato bo'lsa demak false. 11 teng 9 bu xato, demak shu yozilgan, shu belgilangan ifodaning o'rniga false keladi. Va println false'ni qabul qilib konsolga false'ni chiqaradi. Va shuning bilan bu mavzuni tugatsak ham bo'ladi. O'ylaymanki, bu mavzuni yaxshi tushundingiz. Va false chiqdi adashmasam, yo ishlatmadimmi? Ishlatgan edim-ku, to'g'rimi? Bitta bosdim lekin. Mana ketyapti, mana false. Xullas ishladi. Hop, bu birinchi edi. Birinchi mana bu taqqoslash operatorlaridan bo'lgani uchun shunga ko'proq vaqt ajratildi. Keyingi mavzular endi Xudo xohlasa tez-tez ketadi. Inshaalloh. Hop, o'ylaymanki, bu mavzuni tushundingiz. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr demoqchiman, ammo bu videoni YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz, albatta kanalimizga a'zo bo'ling, videoga like bosing. Mana ko'ryapsizlar, bitta video chiqarishga ancha mehnat talab qilyapti.
biz qo'ldan kelgancha shu videolarni maydalab, chiroyli qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Xo'p, keyingi darslarda ko'rishguncha omon bo'ling. Don't be silly and develop your brain.